Assalomu alaykum, azizlar, yaqinlar, biz kuzatuvchilar. 97-yil Tico mana. Lyuks konditsioner. Boshqa o'ta go'zal holatda. Metan gazlar bor, to'rtta yumshoq baloni. 35 tadan ikkita metan gazi bor. 57 mingga to'ladi. 600 kilometr yurasizlar, xudo xohlasa. 700 dollarga berib yuboramiz. Qiziqqanlar aloqaga chiqa olasizlar. 2019 katta bolalarni mashinasida minaman degan akalarga mana 190 bergan Asar 6,5 ming dollar. 21 toza, 8 ming dollar, 120 ming yurgan. Captiva 2011, краска si toza. 6700 dollar. 2013 5200 dollar. Mashina asal holatda. Hammasi. Aloqaga chiqa olasizlar.